Shundan o'tdik. Bu Ha, yoqda shu aholi yashaydigan joy tugadi. tugadi. Yana bormi deyman, yana ozgina bor. Endi bu yog'i dam olish zonalarida boshlanadi. Kimsasiz joyga boramiz hozir. Ha. Qarang. Qanaqa joy dedingiz? Kuyuktol. Kuyuk tol degan joy ekan, ha? Kuyuk tol. Nima degan? Otu shuni. Shu O'ti endi biron narsaga Bizaga ham bor ko'k saroy. turida shu kuygan daraxt bo'lgan men. kuyuk tol. Bir narsa bo'lganki, o'shani ismiga qo'yganlar. Yo'q, yo'q. Ha, ajoyib, ajoyib. Tabiati zo'r, havosi zo'r. Qarang. Ana tog'ni tepasiga chiqamiz, qara, asta-asta ketyapmiz tepasiga chiqib tog'ni. Ana tepalab ketyapmiz bolam. Mana oldinga dadam ketyaptilar. Hali oldinga dada. Voy, pastga ekan bitta bobosi. Pastga tushar ekanmiz. Voy, voy. Bismillahirrohmanirrohim. Voy, bismillahirrohmanirrohim. Voy, suvam ekan beri. Bu tog'ga o'rgan mashin yurish, tog'ga yuradigan mashin dedilar-ku, ana ketyapti. Hay. Bu mashin ketmasdan bunday joylarga. Qaysi? Bivayda. Bivayda ham ketadimi? Ketaylar. Bura Bivaydadan ancha uzoq bura. Ha. Dam olishga kelganlarsa. Kimdir hovlisiga kirgan qo'yganda uzoqqa chiqolmaydi. Hozir biz eng yuqorisiga chiqamiz. Oho. Inshaalloh. Xudo xohlasa. Nasib etsa. Can. Suvni qara, suvni. Ishlaylarni o'sha tog'dan olib kelyaptilar suvlarni. Ana dadang, ana dadang. Nima bo'ldi ekan?